Rasulullahning Alloh taologa sana aytib duo qilganligi. Imom Ahmad rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deyilgan: Uhud kuni urush oxirlashib, mushriklar o'z yo'liga ravon bo'lib edi. Rasululloh sahobalarga "Sabki kelinglar, men Allohga sana aytib olay" dedi. Shuning bilan ular Rasulullohning keyniga sap bo'lib turgan edi. Rasululloh: "Ey Alloh, jimi hamdu sana sana mansubdir. Ey Alloh, sen keng qo'yayotganni yig'ib qo'rg'uchi yo'qdir. Sen yig'ib olganni qo'yayotguchi yo'qdir. Sen ozdirganni hidoyat qilguchi yo'qdir. Sen hidoyat qilganni hech kishi ozdirolmaydi. Sen bermaganni berguchi yo'q. Sen berganni kishi to'siy olmaydi. Sen yiroq qilganni yaqin qilguchi yo'qdir. Sen yaqin qilganni hech kishi yiroqlashtira olmaydi. Ey Alloh, bizga barakatlaringni keng qilgin. Rahmatingni keng qilgin. Fazl karamingni va rizqi in'omingni keng qilgin. Amin. Ey Alloh, men sendan to'zimaydigan, yo'qolmaydigan muqim ne'mat tilayman. Ey Alloh, men seningdan qiyin kunlarda yordam berishingni, xavf-xatarlardan aman qilishingni tilayman. Ey Alloh, men sening bilan sen bizga ato qilgan va yoki atoyingdan soqit qilgan narsalarning yomonligidan panoh tilayman. Ey Alloh, bizga iymonni yaxshi ko'rsatgin. Dillarimizni iymon bilan zinnatligin. Bizga kufrni, fisqi fujurni va gunoh ma'siyatlarni yomon ko'rsatgin va bizlarni tavfiq hidoyat topquchilardan qilgin. Amin. Ey Alloh, bizni vafot qildirsangmi, musulmon holatda vafot qildirgin. Hayot qo'ysangmi, musulmon holatda hayot qo'ygin. Bizni rasvoyi jahon bo'lmagan, ziyon tortmagan va fitna fasodlarga muftilo qilmagan holatda solihlarga yetishtirgin. Ey Alloh, sening payg'ambaringni inkor qilgan, sening haq yo'lingdan to'sgan kofirlarga la'nat qilgin. Sening g'azabingni va azobingni shularga qilgin. Ey Alloh, kitob tushgan kofirlarga la'nat qilgin. Sen haqqoniy ilohdirsan, deb duo qildi. Madinaga qaytish, do'stlik va fidokorlik ruhi. Rasululloh shahidlarni dafn qilish va Allohga hamd sano aytishlardan farig' bo'lgandan keyin Madinaga qarab yo'l oldi. U jang maydonida musulmon azmatlardan ajoyib sadoqat va mislsiz fidokorliklarni ko'rganidek, Madinaga yetib kelganida samimiy, sodiq musulmon ayollardan insonlar tabiatida kam ko'riladigan mehr-muhabbat va o'zini unutgan fidokorlik ruhini his qildi. Hamina binti Jahish Rasulullohning oldiga hol so'rab chiqqan edi. Yo'l ustida uning qarindoshi Abdullah ibn Jahishning musibat xabari uqtirildi. Hamina buni anglab, "Inna lillahi va inna ilayhi roji'un." Ya'ni biz Allohning ilkididurmiz, Allohning dargohiga qaytamiz, dedi va istig'for tiladi. Orqadan uning ona taraf tog'isi Hamza ibn Abdul Muttalibning o'lim xabari qilinibdi. Yana "Inna lillahi va inna ilayhi roji'un" dedi va istig'for tiladi. Ondan uning eri Mus'ab ibn Umayrning mo baxtsizlikka uchraganligi yetkazildi. Hamina to'g'lab tashladi va un silib yig'lab ketdi. Bu chaqda Rasululloh: "Ayol kishining eri uning qalbida cho'nqur o'rin olgan bo'ladi", dedi. Bani Dinar jamoatidan bir ayol mujohidlarning oldiga chiqqan edi. Bu qitimqi urushda uning eri, bir tuqqan qarindoshi hamda otasi qator shahid bo'lib yiqilgan edi. Bu ayol ahvolni uqqandan keyin Rasulullohning ahvoli qanday bo'ldi deb so'radi. Kishilar uningga: "Yaxshi, ey hamshiram. Alhamdulillah, siz orzu qilganingizdek yaxshi turyotidi", degan edi. U: "Rasulullohning yeniga meni boshlab beringlar. Men uni o'z ko'zim bilan bir ko'ray", dedi. Uningga Rasululloh ko'rsatib qo'yildi. U: "Sen hayot bo'lsanglar, har qancha musibat emas", dedi. Rasululloh Madinaga qaytib keldi. Sa'd ibn Mu'azning onasi Rasulullohning oldiga yugurib chiqdi. Bu chaqda Sa'd Rasulullohning etining chulvarini tutib ketayotdi. Sa'd onasini ko'rib: "Ey Rasululloh, onam", dedi. Rasululloh: "Uni qarshi olamiz", dedi va uningga to'xtab turdi. U ayol yaqinlab keldi. Rasululloh uningga o'g'li Amir ibn Ma'az to'g'riliq tasalli berdi. U ayol: "Ey Rasululloh, sening sog'-salomat qaytib kelganingni ko'rib, barliq musibatni hech nima sanamadim", dedi.
Ondan Rasululloh Uhud jang maydonida shahid bo'lganlarning oil tavobatlarga duo qildi. U mundaq dedi: "Ey Sa'dning opasi, sizga va barliq shahidlarning ahli avlodlariga xush xabarki, ularning musibatga uchragan qarindoshlari hammasi bir yerga jam bo'lishdi va hammasi o'z ahliga shafaat qiladigan martabaga erishdi." Sa'dning opasi buni anglab, "Biz rozi bo'ldik. Ey Rasululloh, buni anglab turib, ularga yana kimmi yig'lasin?" dedi. Ondan u yana: "Ey Rasululloh, shahidlarning ahli bola chaqinlarga duo qilsinlar." degan edi. Rasululloh: "Ey Alloh, musibat egillarining qalbidan g'am qayg'uni ketkizib o'tgan. Ularning musibat dard alamini yeniklatgan. Varislariga yaxshi izbosar ato qilgan." dedi. Rasululloh Madinada. Rasululloh shu kuni, ya'ni hijratning 3-yili Shavvol oyining 7-kuni shanba kechqurunligi Madinaga yetib keldi. U uyiga yetib kelibla qizi Fatimaga qilichini uzatib: "Qizim, buningdagi qonlarni yuyib, u bugun menga bak asqatdi", dedi. Uningga yana Ali ibn Abu Talibmo qilichini uzatib: "Buni ham yuyib o'ting. Azbiroy Xudo, bu menga bugun bak asqatdi", degan edi. Rasululloh uningga: "Sen bugun urushda subatliq bilan jang qilib asqatganingdek Sal ibn Hunayf va Abu Dujanilarmo bak asqatdi", dedi. Ikki tarafdan chiqim bo'lganlar. Uhud g'azatiga oid rivoyatlarning hammasi shuningga birlik keldiki, bu g'azatda musulmonlar tarafdan chiqim bo'lganlarning umumiy soni 70 kishi bo'lib, mutlaq ko'p qismi ansorlardan edi. Ularning ichidagi 65 kishidan 41 Xazraj ansorlaridan, 24 Avs qabilasi ansorlaridan, 1 kishi yahudiylardan, 4 kishi muhojirlardan edi. Ammo mushriklar tarafdan o'lganlarning soni Ibn Ishoqning zikr qilinishicha faqat 22 odam. Lekin inchikilab statistikalayganda mushu g'azotga oid tarixshunoslarning naqllariga va har qaysi jang nuqtalarida mushrik tarafdan yer tishlaganlarning ahvoli zikr qilingan vasiqalarga asoslanganda, ularning o'lganlarning soni 22 emas, balki 35 ekanligi ma'lum. Haqiqatiga Alloh o'zi olimdir. Madinada jiddiy holat yurgizilishi. Musulmonlar Madinaga qaytib kelib, shu kechini, ya'ni Hijriyaning 3-yili Shavvolning 8-kuni yakshanba yurish kechisini jiddiy holatda o'tkazdi. Ular butun bir kecha o'zlarining qattiq charchab arg'anliqlarga, jarohat va yaralarining taqatsiz og'riyotganligiga qaramay, Madina yo'l ig'izlari va kirish o'tanglarida qarovullikda turib chiqdi. Bo'libmi, Ali boshqo'mondonimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni qo'g'dab, bedor holatda turib qarovullik qildi. Chunki bugun har xil ehtimolliklarning yuz berishini chakka qoqqili bo'lmaydi. Amroul Asad g'azoti. Rasululloh garchi uyga kirib aram elayotgan bo'lsa-mu, lekin u kechicha hozirgi vaziyat to'g'risida o'ylanib, toki saharga qadar kirib qoqmagan edi. U kechidan beri Navoda mushriklar jang maydonida qo'lga keltirgan g'alaba va ustunligidan to'liq foydalana olmaganligini his qilishib, oldirab Makka qaytishganligiga pushaymon qilib qolsa, Madinaga qayta hujum qilish uchun yo'ldan yenib kelishi mumkin deb o'ylanatdi. Shunga u ko'p o'ylanib, oxiri Makka qo'shini qarta qo'g'lab zarb berish harakati qo'zg'ash qaroriga keldi. Tarixshunoslar shunda xulosaladiki, Rasululloh shu kuni atigan tong saharda musulmonlarga umumyuzlik uqtirish chiqarib e'lon qildi va ularni dushmanga qo'g'lab zarb berishga otlanishga chaqirdi. U otlanish oldida biz bilan faqat Uhud urushi qatnashganlarla chiqsin degan edi. Darhol Abdullah ibn Ubay "Men chiqamanmi ya Rasululloh?" dedi. Lekin Rasululloh uning taklifini keskin rad qilib, "Bo'lmaydi" deb uzib etdi. Musulmonlar umumyuzlik harakatga kelib, yara jarohatlarini tengib, har tarafdan yig'ayotgan xavf-xatar vahimasiga pisand qilmay, uning chaqiriqiga ovoz qo'shdi va hammasi birdek qilib, "So'zingni anglaymiz ham itoat qilamiz" deyishdi. Bu qitim urush qatnashganlardan Jabir ibn Abdullah kelib, "Ey Rasululloh, men sen qo'zg'agan har qanday harakatga qatnashishni chin dilimdan orzu qilatdim. Biroq bu qitim otam meni qizlarga qarash qoldirib qo'ygan edi, shunga Uhudga qatnasha olmadim. Menga izn qilsam, sen bilan birga chiqsam" degan edi. Rasululloh uningga ruxsat qildi. Ondan Rasululloh musulmonlarni boshlab Madinadan yurib ketdi. Ular davomli olg'a ilgirlab, hatto bir chaqda Amroul Asad,
ya'ni Madinadan 15 kilometrdan ko'proq yiroqlikdagi joyga berib tushib, mushu yerga qarorgohni tikdi va gazarma ta'sis qildi. Dal mush paytda Rasulullohning qishig'a Ma'bad ibn Abu Ma'bad Xuzai kelib musulmon bo'ldi. Aytishlariga qaraganda u bu yerda musulmon bo'lmagan. Balki u shirik aqidada bo'lsa-mu, lekin Bani Hashim jamoati bilan Xuzaa qabilasi o'rtasidagi ko'ni qadinaslik munosabati uni Rasulullohga sadoqatmanlik bildirishga undagan. Va ey Muhammad, Alloh bilan qasamki, sana kelgan bu ko'ngilsizlik bizga bakmo ig'ir keldi. Alloh sog' salomat ato qilsin deb qoldik, dedi. Shuning bilan Rasululloh uni Abu Sufyonning keynidan yetib, uningga siyosiy hujum qo'zg'ab qo'rqitib o'rgitishga buyurdi. Shundoq Rasulullohning mushriklar qo'shini yo'ldan yenib kelib, Madinaga hujum qilish xiyolida bo'lishidan ansirgini hargizmi ortiqcha o'ylab ketganlik emas edi. Haqiqatanmi ular Madinadan 58 kilometrdek yo'l yurib, Ravha degan yerga tushgandan keyin o'z aro topib alomat qilishib va yuqur-tuvan g'utilishib, hech ish qila olmay keldik. Faqat shani shavkitinla yerga uraladik xolos. Ondan tashlab keldik. Halbuki ularning orasida bizga qarshi odam to'playolg'idek kishilar yana qolib qoldi. Shunga qaytishimiz kerak va ularni tal-to'kis yo'qotishimiz kerak deb davrang silishdi. Qaraganda bu fikr har ikki tarafning harbiy iqtidorini va ma'naviy kuchini rosa yaxshi mo'lchallab ketolmaydigan kishilar tarafidan mundaqcha o'tirg'a qo'yilgan bir so'zdek qiladi. Shunga bu fikrga qo'shin mas'uli Saffon ibn Umayya darhol qarshi chiqdi. U: "Ey xaloyiq, men ular, ya'ni musulmonlarning va Uhud jang maydonida chiqishdan qolib qolganlarning birga to'planib chiqishidan ansirayman. Shunga qaytayli. G'alba hamon bizga mansub. Qayta jang qo'zg'aganda urush chaqi bizga qarshi cho'rgilab qilib, kelishmaslik yuz berishidan amin bo'lg'ili bo'lmaydi", dedi. Biroq bu fikr mutlaq ko'p sondagi g'avg'ochi avomning cho'qon so'rallari oldida tashlanib qoldi va buni qo'llaydiganga odam chiqmadi. Natijada Makka qo'shini Ravhadan ayrilib Madinaga hujum qilish uchun otlanishga tayyor bo'ldi. Lekin Abu Sufyan otlanish buyrug'i chiqarish oldida ushtumtut Ma'bad ibn Abu Ma'bad Xuzai paydo bo'lib qoldi. Abu Sufyan Ma'badning musulmon bo'lganligini uqmaydi. Shunga u oddiy salom soatdan keyin: "Ey Ma'bad, yo'lda biror g'ayri ahvol uchratdingmi?" deb so'radi. Bu chaqda Ma'bad uningga siyosiy hujum qo'zg'ab, "Muhammadni uchratdim. U sizlarni qo'g'lab shundoq ko'p qo'shin bilan chiqibdiki, men undaq qo'shinni ko'rib boqmagan. Ularning ko'zlaridan qisos o'ti chaqmoq chiqib o'tibdi. Uhud maydoniga qatnashmaganlarmi qo'shilib chiqimdor bo'lganiga hasrat nadomat chekib, mislsiz qahri g'azab bilan ilgirlab kelib o'tibdi. Men undaq qaram talvalarni ko'rmaganman", deb javob berdi. Shuning bilan Abu Sufyan: "Voy Ma'bad, nima deydigansan?" deb cho'chib ketdi. Bu chaqda Ma'bad yana ilgirlagan holda hujum qo'zg'ab: "Azbiroy Xudo, sen mushi yerdan qo'zg'ilib bo'lguncha allaqachon otli qo'shinlarning simosini ko'rib qolsan", dedi. Abu Sufyan: "Biz taxi Madinaga hujum qilib, oxirgi g'alabani qo'lga keltirishni o'ylashyotdik", degan edi. Ma'bad: "Unda xiyolda bo'lma. Men sana kuyinib shundoq da'votaman", dedi. Buni anglab Makka armiyasining irodasi bo'shab, badanlarini titrak bosdi. Yuraklari jig'ildab, putlari siyqirashga boshladi. Shunga ular ko'p boshqa turib o'ltirmayla, xotirjamlik faqat Makkaga qarab davomli qo'shin chekindirgandila hosil bo'ladi ekan, deganni tunib ketdi. Lekin Abu Sufyanmo islom qo'shiniga qarta siyosiy hujum qo'zg'ab, ularning qo'g'lab zarb berish harakatini to'sig'ili bo'lmagandimi, qonliq to'qinishga tavakkul qilishdan saqlanishga da'vat qilmoqchi bo'ldi. Ular texe Ravhadan ayrilmagan edi. Arablarning Abdul Qays qabilasining bir savdo karvoni Ravhaga kelib tushdi. Bu chaqda Abu Sufyan ular bilan uchrashib: "Mening bir omonatimni Muhammadga yetkazib qo'ya olamsizlar. Navoda Makkaga berib qolsanglar, men sizlarni quruq o'zim bilan tartiqlayman", dedi. Ular ma'qul bo'luvdi. Abu Sufyan: "Undaq bo'lsa Muhammadga aytib qo'yinglar. Biz kaynimizga yenib, uni va uning odamlarini tugitib yo'qotish qaroriga keldik", dedi-da, shu hamon qo'shinni harakatlantirib Makkaga qarab yurib ketdi. Shuning bilan karvon bir besib, ikki besib, oxiri Rasululloh tushgan o'tangdan o'tdi va ularga Abu Sufyanning aytganlarini yetkazib: "Makkaliklar sizlarga qarshi odam to'plab aytibdi. Ulardan hazi bo'linglar", deyishdi. Bu gap ularning iymonini ziyoda qildi va "Bizga Alloh kifoya. U Alloh ajab yaxshi vakil", deyishdi. Natijada ular Allohning fazli bilan qaytdi.
Ularga hech yomonlik yetmadi. Ular Allohning roziligiga ergashdi. Alloh katta fazl egasidir. Rasululloh Amraul Asadda 3 kun turib, ondan Madinaga qaytdi. Rasululloh Amraul Asaddan qo'zg'alish oldida shoir Abu Izzal Jumahini tutib oldi. U oldingi yili Badr urushida asir tushib qolib, Rasululloh uning kambag'alligi va qiz bolalarining ko'pligini nazarda tutib, bundan keyin Rasulullohga va musulmonlarga qarshi hech kishiga yordam bermaslikka va hamqon bo'lmaslikka ahd elib, tilamsiz qo'yayotgan edi. Lekin u oldingi boblarda so'zlab o'tganimizdek, ahdisida turmay, qora yuzlik qilib, o'zining she'riy talanti bilan mushriklarni Rasulullohga va musulmonlarga qarshi urushga qo'zg'atishga targ'ib qilgan. Va o'zi ham to'liq qurollanib, bu qitim Uhud urushiga qatnashish uchun chiqqan edi. U Rasulullohning oldiga yolab elib kelinibdi. U: "Ey Muhammad, mening gunohimdan o'tgin. Menga yana bir qitim yaxshilik qilgin. Qizlarim uchun bo'lsa-mu, meni qo'yib men sana ikkinchi qitim qarshi harakat qilmaslikka ahd beray", deb yolvorishga boshladi. Bu chaqda Rasululloh: "Yo'q, endi sening Makkaga sog' salomat qaytib berib, Muhammadni ikkinchi qitimmi yana oldivetdim", deb peshonangni silab, ko'kolangni tarab yurishingga yo'l qo'yilmaydi. Mu'min odam chayon chaqqan to'shikka ikkinchi qitim qo'l solmaydi, dedi. Ondan Zubayrni buyurdimi yoki Osim ibn Sabitni buyurdimi, birini buyurib, uningga o'lim jazosi berdi va naq maydonda beshi kesib tashlandi. Shundaqla Makka jasuslaridan yana bir jasusga o'lim jazosi berilib, darhol ijro qilindi. Bu jasus keyingi davrdagi Umayya xalifaligining 3-xalifasi Abdulmalik ibn Marvonning ona taraf buvisi Muaviya ibn Mughira ibn Abul As edi. Voqeaning tafsiloti mundaq. Uhud kuni urush oxirlashib, mushriklar Makkaga qarab yo'l olganda, bu Muaviya Udul Madinaga kelib va bir navri inisi Osmon ibn Affonning uyiga tushdi. Osmon uningga Rasulullohdan vaqtliq omonlik iqomati berishni o'tindi. Rasululloh uningga 3 kunla omonlik berdi. Navoda 3 kundan keyin chiliq turilsa, beshi ilinadi deganni uqtirib qo'yib, Amraul Asad g'azotga chiqib ketdi. Natijada islom qo'shini Madinadan ayrilib, Madina uningga bo'sh qolgandan keyin bu jasus Madinada 3 kundan ortiq turib, Qurayshlar uchun material va axborot to'plab, toki islom qo'shinining oldi Madinaga qaytib kelgandila, ondan astog'ini tikib o'tdi. Shunga Rasululloh ahvoldan xabar topgandan keyin Zayd ibn Haris va Ammar ibn Yasirlarni Muaviyani qo'g'lashga buyurdi. Bu ikkilan uning keynidan qo'g'lab yetib, oxiri o'ltirib yetib qaytib keldi. Mushriklardan qaraganda Amraul Asad g'azoti ayrim mustaqil bir g'azot bo'lmasdan, balki Uhud g'azotining bir qismi va to'liqlamasi, balki Uhud g'azoti bobining bir beti deyishki bo'ladi. Xo'sh, mana bular Uhud g'azotining oldingi tayyorlik bosqichi va tafsiliy jarayonidir. Tadqiqotchilar bu g'azotning tarixiy orqa ko'rinishi to'g'risida ko'p izlandi. Zodi bu mag'lubiyatmi? Her holda urushning oxirgi bosqichlarida Quraysh taraf mutlaq ustunlik egallaganligida gap yo'q. Chunki ular musulmonlarni jang maydonidan qo'g'lab chiqardi. O'lim, yetim va shikastlik musulmonlarda og'ir ham fojialik bo'ldi. Bir bo'lik musulmonlar haqiqatan shikasta edi. Urush pallasida Makka doiralarining manfaati asosiy jihatdan besib tushdi. Lekin bu yerda bizni mushriklar tamoman ustunlik egilidi deyishdan to'saydigan mundaq bir qancha turlik asos bor. Makka qo'shinining musulmonlar qarorgohini ishg'ol qila olmaganligida shak yo'q. Madina armiyasining mutlaq ko'p qismi jang saflari intayin qalaymaqon va chuvalchaqlashib ketgan ahvoldami, qechib jon qutqizish yo'lini tutmasdan, balki jon pidalik bilan urushib, oxiri qarorgohga to'plandi. Jang ahvoli musulmonlarni jang maydonidan tal to'kis qo'g'lab chiqarish darajasiga yetmadi. Balki Rasululloh taraf bir tarafdan urushib, yana bir tarafdan chekinib, tartibli holda qarorgohga berib oldi. Musulmonlar tarafdan birmi odam dushman qo'liga asirga tushib qolmadi. Mushriklar taraf musulmonlarning mollaridan hech narsani g'animat ola olmadi va yana ular musulmonlar qarorgohda 3-bosqichli hujumni qo'zg'ab, eng oxirgi g'albini qo'lga keltirishga jur'at qila olmadi. Eng muhimi, ular jang maydonida shu davrlardagi g'olib kelguchi tarafning odati bo'yicha 3-4 kun turib o'z kuchini namoyon qilib, ondan qaytmasdan, balki shikast yegan taraf jang maydonidan ayrilib bo'lguncha, ular oldirab tinab jang maydonidan ayrilib bo'ldi.
Texmi ajablanarlik yeri shuki, ular Madinadagi ayollar va bolalarni hamda mol-mulk va bog'-varollarni talon-taroj qilish uchun bostirib kirishga jur'at qila olmadi. Halbuki ular Madinaga bir qancha qadam olsila kira oladi. Uning ustiga Madina butun harbiy kuch va boshqa to'salg'ulardan tamoman xoli edi. Mushularning hammasi bizga shuni tushundirdiki, Quraysh taraf qo'rchab yo'qotish harakatida islom qo'shinini tal-to'kis yo'qotish maqsadiga qat'iy yetolmadi. Balki musulmonlarga zo'r chiqim va og'ir talofat yetkazish fursatiga erishdi xolos. Musulmonlar yo'liqqan bundaq ko'ngilsiz talofatlarga jangda g'olib kelgan taraf odatda ko'p uchraydi. Demak, mushriklarning bu qitimqi g'albasinimi g'alba va nusrat degili bo'lamdi? Hargiz undaq degili bo'lmaydi albatta. Balki texi Abu Sufyanning aldirab jiddiy qo'shin chekindirib yonganligi uning 3-maydon urush portilsa, mag'lubiyat o'z odamlarga yuzlanib qolishidan ansirayotganligini uqtirdi. Biz yana Abu Sufyanning Amraul Asaddagi pozitsiyasiga qaraydigan bo'lsak, yuqorqi hukmimizning to'g'riligiga texmi zo'r ishonch bilan jazm qila olamiz. Demak, bu g'azot, ya'ni Uhud g'azoti keskin bir taraf qilinmagan, har ikki taraf nusrat va talofatdan o'z nasibasini elib, bargohni qarshi tarafning ishg'ol qilishiga tashlab berib, jang maydonidan qochmasdan balki har ikkilisi urushdan yaltiyib, o'zicha chekingan bir qitimliq so'g'uq urush bo'lgan bo'ladi. Bundaq urushni xulosasi chiqmagan urush deyishga bo'ladi albatta. Mana bu hukmimizga Allohning mono oyati dalil bo'la oladi. Düşmanning orqasidan qo'g'lashga suslik qilmanglar. Agar sizlar qiynalsanglar, ularmi xuddi sizlarga o'xshash qiynaladi. Sizlar ular umid qilmaydigan narsani, ya'ni shahid bo'lishni, savobni va g'albini Allohdan umid qilasizlar. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Qur'oni Karim Sura Nisa 104-oyat. Bu oyatda Alloh taolo har ikki taraf yorilish va dard alam chekishda bir-biriga o'xshab ketadiganligini, har ikki tarafning ahvoli bir-biridan ko'p farqlanmaydiganligini va hech qaysisini g'olib degil bo'lmaydiganligini uqtirdi. Qur'oni Karim bu urush haqida bayonot e'lon qildi. Qur'oni Karim bu qitimqi urushning har qaysi muhim jang nuqtalarini bosqichlarga bo'lgan holda qadamma-qadam tasvirlab nozil bo'ldi. Avval bu qitimqi urushdagi to'ldirg'isiz ziyonni keltirib chiqargan omillarga nisbatan tafsiliy izohat berdi. Ondan mu'min musulmonlarning mushundaq hal qilg'uch maydonlarda zimmasiga yuklangan sharaflik ham og'ir vazifasiga nisbatan bo'libmi o'zlarining insonlar orasidagi eng yaxshi ummat bo'lish sifati bilan boshqa millatlardan alohida farqi bo'lgan bu ummatda bo'lishga tegishlik ulug'vor g'oya va yuksak esil fazilatlarga zid bo'lgan bularda saqlanayotgan ojizliklarni ko'rsatib o'tdi. Shundaqla Qur'oni Karim yana munofiqlarning bu g'azotda tutgan pozitsiyasi haqida to'xtalib, ularning razil afti-bashirisini echib tashladi hamda munofiqlar va ularning yahudi ustozlar tarqatgan fitna ig'vo shak shubhilarning ayrim sondagi iymon ojizlarning ideyasiga singib kirayotgan yomon ta'sirini tozalash bilan birga bu munofiqlar ko'nglida Allohga va Allohning payg'ambariga yo'shirin saqlab kelgan adovat va o'chmanliklarini fosh qildi. Oxirda bu urushdagi ilohiy o'rinlashtirish va kelgusi nishonlarga ishorat berdi. Bu qitimqi urushni cho'radigan holda Sura Ali Imrondan 60 oyat nozil bo'lgan bo'lib, ey Muhammad, o'z vaqtida sen atiganda uyingdan o'tqa chiqib, mu'minlarni urush saflariga o'rinlashtirding. Alloh so'zinglarni anglab turg'uchidir, ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Qur'oni Karim Sura Ali Imron 121-oyat orqali urush tayyorligining birinchi bosqichidagi xizmatlarni tilga olish bilan boshlab, oxirini bu urushning kelgusi ijobiy natijalarini va yaxshi oqibatlarini nihoyat mazmunliq, ixcham so'z iboralar bilan izohlab oyoqlashtirdi. Alloh taolo mundaq dedi: Alloh yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mu'mindan ayrimig'icha mu'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi petinglarcha qo'ymaydi. Allah sizlarni g'aybdanmi xabardor qilmaydi. Va lekin Alloh payg'ambarlardan xolig'ini tanlab, uningga g'aybni bildirdi. Allohga va uning payg'ambariga iymon etinglar. Agar sizlar iymon etsanglar va Parvardigoringlardan qo'rqsanglar, cho'ng savobga erishsizlar. Qur'oni Karim Sura Ali Imron 179-oyat. Uhud urushidagi foyda manfaatlar. İmam İbn Qayyum bu haqda nihoyat tafsili inchik to'xtaldi.
İmam İbn Hajar bu urushni tövəndikidək xulosaladi. U mundaq dedi: Ulamolarning birlik kelgan qarashi shuki, birinchi Uhud g'azoti va uningdagi musulmonlarga yetgan zo'r talofatlardan nurg'ulg'an yaxshi tarbiya va ochiq savoqlarni elishga bo'ladi. Jumladan musulmonlarga buyruqqa bo'ysunmay, har kishi xohlagancha bosh-boshdoqlik bilan ish ko'rishning yomon oqibatini to'ntib qo'yish uchundir. Chunki yuqorqi ig'ir musibatlarning hammasi shu o'qiyachi qismning Rasululloh belgilagan o'rinni tashlab, o'z beshimchilik bilan ish tutganligidan kelib chiqqan. Ikkinchi, payg'ambarlar ana shundoq siniladi. Oxirgi hisobda shular g'alaba qiladi. Bundaq sinashdan maqsad, agar ular davomli izchil turda g'olib kelaversa, ularning qetiga mu'min emas kishilarni so'qinib kirib oldida, samimiy, sodiq, oq ko'ngil bandalarni pul-mol, nom-shuhrat va huquq-mansab qo'llaridan ayrig'ili bo'lmay qoladi. Navoda davomli mag'lubiyatga yo'liqib, shikastlik kelaversa, Allohning payg'ambar avatishdagi maqsad amalga oshmay qoladi. Shunga Allohning tadbir hikmati samimiy, sodiq bandalarni saxta, dili kazzoblardan ayirish uchun g'alba va mag'lubiyatdan iborat har ikki ishning o'rtasini birlashtirishni taqozo qiladi. Masalan, munofiqlarning nifoq kesini bu vaqadan ilgari musulmonlarga noma'lum edi. Bu vaqa yuz berdi. Bu kasalga giribtor bo'lgan marazlar so'z harakati va amaliy pozitsiyasi orqali tilidagi yoshirin illatlarni oshkorladi va gap agitib, ikki bisliq qilib ifodalaydigan zaharxanda so'zlarni tap tortmasdan ochiq oshkora o'tirib qo'yib, jar soladigan bo'ldi. Buning bilan musulmonlar o'zlarining ichki qismida, hatto tam qo'shnilari orasida o'zlariga tish tirnoqi bilan o'chmanlik qiladigan dushmanlarning borligini bilib oldi. Musulmonlar amdi ularga nisbatan har vaqt, har zaman ehtiyotchan bo'ladigan va ularning suiqasd, hiyla mikrlardan hazar aylaydigan va hushyor turadigan bo'ldi. Shu ulug'vor hikmatlardan biri shuki, yana ba'zi jang maydonlarida g'alaba nusratni kechiktirganda kishilarning irodasi siniladi. O'z-o'zini cho'ng chaqlab ketish xohishini tuzatkili bo'ladi. Masalan, bu qatim mu'min musulmonlar ig'ir musibatga mubtalo qilinibdi, haqiqiy mu'minlar sabr qildi. Munofiqlar Alloh to'g'ri chaqirib, qattiq aloqazodi bo'lib tikivatdi. Jumladan yana haqiqat Alloh o'zining mu'min bandalari uchun rohat-farog'at diyori bo'lgan jannatda oliy martaba manzarlarni tayyorlagan edi. Ammo u martabalarga ularning nomi amallari kamlik qiladi. Shunga Alloh ularni shu martabalarga loyiqlashtirish uchun jafosi ko'p, savobi ortiq amallarni bajo keltirishga o'rinlashtirdi. Masalan, shahidlik maqomi avliyolik martabasining eng oliy darajasi edi. Allah bu maqomni ularga shunga iltifot qildi. Shu hikmatlardan yana biri Allah o'z dushmanlarini halok qilishni iroda qildi. Shunga ularga halokatga sababchi bo'ladigan kufrlik, tajovuzchilik va Allohning avliyo bandalariga azar kulfat yetkazishda chekidan oshgan holda zulm qilish qatorliq yomon ishlarni qilishga musallat qildi. Bu orqali mu'min musulmonlarni gunohidan pokladi. Kofirlarni halokat g'origa tiqib, og'zini pechatladi. Da'vat yo'li to'silganda kofirlarga qilich bilan urush ochgan Rasululloh. Ushbu yo'lda qini oqqan tuproqlarga japa chekkan bu din uchun